Ka'baning soyasida payg'ambar alayhisolatu vassalom yotsalar, bir sahobiy kelib, "Ya Rasululloh, nimadan shikoyat qilasiz?" dedilar. Shunda payg'ambar alayhisalom ochlikdan dedilar. Qarang, Rasulullohning qonlari ochagan o'sha mahal. Shunda haligi sahobiy yig'lab, "Sizni qoningiz ossa-yu, men shundoq yurarmidim" deb orqalariga sekin qaytib bir xurmozorga borib, ana shu xurmozorning egasi bilan bir bitim qildiki, "Ke mana shu xurmoyini sug'orib beraman, har bir paqiriga bir donadan xurmo berasan." Necha paqirdir suv toshib xurmolarni sug'orib berdi, evaziga bir hovuch xurmoli bo'ldi. Haligi xurmoni olib kelib, haligi sahobiy, "Mana bu xurmolardan yeb oling, mana shu xurmolar bilan qoningizni to'ygizing" dedilar. Payg'ambar alayhisalom haligi xurmolardan olib yer ekanlar. "Shu xurmolarni borib ishlab qiynalib men uchun olib keldingmi?" dedilar payg'ambar alayhisalom. "Ha, ey Allohning rasuli, nima uchun bu ishni qilding? Sizni yaxshi ko'rganligim sababli" dedi. Payg'ambar alayhisalom xurmoni yerkan